Assalomu alaykum. YouTube'dagi Notiguz kanalimizning muxlislari. Bizga turli xil savollar bilan murojaat qilishadi. Notiqlik san'ati akademiyasi, nutq madaniyati, notiqlik mahorati, muloqot etiketi, muomala madaniyati va murosa ilmi bo'yicha saboq olib boradi, nazariy va amaliy mashg'ulotlarni uyg'un tarzda yetkazishga harakat qiladi. Mana kuni kecha menga qo'ng'iroq qilib telefon qilganlardan biri Shavkatjon bo'ladi. Maqsadingiz o'zingizni tanishtirib aytsangiz, marhamat. Assalomu alaykum. Ismim Shavkat. O'zim tadbirkorchilik bilan shug'ullanaman. Nima yetaklab keldi meni bu yoqqa? Men o'zimni biznesimni rivojlantirmoqchiman. Biznesimni rivojlantirish uchun bir necha menga ko'nikmalar kerak bo'ladi. Bu ko'nikmalar orasida eng kerakligi bu muloqot va murosa va muzokara olib borish. Shu narsaga har bitta odamga bu narsa kerak deb o'ylayman. Uni mansabi va ishlash joyidan qat'iy nazar. Chunki shu notiqlik orqali odam bir-biri bilan muloqot va gapirish, muomala, murosa ilmlarini o'rganadi. Shavkatjon, tushundim. Mana hozir o'sha tadbirkorlik bilan shug'ullangandan keyin albatta muloqot qilishni, muzokara olib borish san'atini bilish kerak, egallash kerak. U muvaffaqiyatli bo'lishi ko'proq notiqlik. Deyl Karnegini mana bunisiga e'tibor qilaylik. Mana bu yerda 1585 degan yozuv turibdi. 1585. Bu nima deb so'raydi va u aytadi: "Moliyaviy ishlarda muvaffaqiyatlarni garovi shunda" deydi. 15 nima desak, 15 muayyan joyda u litseymi, kollejmi, oliy o'quvimi o'qib qo'lingizga olgan qattiq muqovali diplomingiz deydi. 85 esa sizni odamlar bilan muloqot tarzida o'rin tutishingiz, so'zlashingiz, ko'rinishingiz, gapirishingiz, mana shu uslublar hammasi 85ning ichida deydi. Demak, bu 85 notiqlikni parchalangan holat emas, yig'ma holati. Buni turlari, usullari ko'p. Ana shu ma'noda odam o'rganingisi va bilgisi keladi, chunki muloqot san'ati eng kuchli san'at. Chunki hali Mahmud Koshkariyning bir hikmati bor: "Kishi so'zlashuv, yilqi yizlashuv" deydi-da. Odamlar bir-biri bilan so'zlashib tanishgani kabi hayvonlar bir-biri bilan iskashib, hidlashib tanishadi dedi. Demak, insondagi yuzidagi nur va tabassum ham va tilidagi sehr ham albatta mehrni paydo qiladi va o'z ishini muvaffaqiyatli bo'lishiga, faoliyatida yutuqlarga erishishiga sabab bo'ladi. Buni o'zingiz ham mana ta'kidlab o'tdingiz. Shavkatjon, xo'p, sizni nima qiynaydi? Mana shu gapirayotgan paytdami yoki qaysi jihatlar sizga bir og'irlik qiladi? Ayting-chi. Yoki keyin menga savollaringiz bo'lsa, bemalol berishingiz mumkin. Qani? Meni qiynaydigan narsa bu nutqimdagi kamchiliklar. Asosiysi, men nima o'ylagan bo'lsam, o'shani tilimga chiroyli qilib, tilimdan chiqarib bera olmayman, gapirib bera olmayman. Shu narsa meni qiynab keladi. Va albatta, katta biznes bo'laman, o'zimga katta maqsad qo'yganman. Uning uchun biznesmen bo'lish va uning uchun yaxshi gapira olishim kerak. Va qo'limda ko'pchilik ishlaydi va ko'pchilikni oldida chiqib, gapimni o'tkazib, ta'sirchan gapira olishim kerak. O'shaning uchun ham menga notiqlik ilmi juda ham muhim. Yaxshi, endi Shavkatjon bunday deydi, mana hozir demak, bundoq o'ylab ko'riladigan bo'lsa, nutq madaniyati, notiqlik san'ati hali aritmetika, matematika, boshqa fanlarga o'xshab turib, o'qib o'rganadigangina fan emas. U tomoni ham bor-u. Ko'proq buni men muolajaga o'xshataman. Chunki nutq madaniyati, notiqlik san'ati bu shunchaki emas, davolash, muolaja bu. Chunki biz yoshlikdan fikrimizni emin erkin aytish, ko'rgan, o'qigan, bilgan, eshitgan narsani aytib berish zavq-shavqidan bebahra qolganmiz. Bunga sababchi ota onamiz ham bo'ladi, hatto o'qituvchilar ham. Biron she'rni bersa, yoddan aytadi, 5 baho. Noto'g'ri yozsa 4 baho, senga 3 deb qo'yadi. Lekin o'sha o'qigan she'rda qanday bir ma'no bor desa, yo'q, uni o'qituvchimiz bizdan so'ramaydi deydi. Mana nevaram keldi-da, bir she'r o'qidim men bobo dedi. Juda yaxshi, yodladingmi? Yodladim. Qani o'qichi dedim. Mayliga kimgadir yoqsa yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik dedi.
Muhammad Yusufni she'ri juda chiroyli o'qiding, ifodali o'qiding, yaxshi. Shu bilan shoir Muhammad Yusuf nima demoqchi desam, yo'q, uni o'qituvchimiz so'ramaydi dedi. Eng katta fojia o'sha joydan boshlandi. A o'zi o'qigan narsasini qadr bidir bo'lsa ham qo'polayotgan paytda ta'bir joiz bo'lsa, biz keyin uni randalaymiz. O'zini so'zi bilan aytib bersin. Qo'polayotganda bisotida bor so'zini, zaxirada bor bo'lgan so'zidan foydalanib gapirsin. O'sha yo'q. Mana siz aytyapsiz uni. Men ham ko'p narsani bilaman, fikrimda turadi, lekin shuni til orqali chiqazib bilmayman dedi. Chunki bu yerda yaxshi shakllangan, pishgan bo'lsa, u dilga tushgan paytda qo'rquv, hayajon bor, hammasi chiqmaydi. Va keyin bunga, shuning uchun dil amir, til amir, bu buyuradi, bu yuguradi. Hammasi mana shu yerda yaxshi pishirgan bo'lsa, yaxshi pishgan bo'lsa, tasavvur va tafakkurda charxlangan bo'lsa, oson bo'ladi. Yaxshi o'ylagan, yaxshi so'ylaydi. Ko'pincha notiqlik degan yodlab olingan so'zlarni chiroyli qilib aytib berish emas, u aktyorning ishi u. Notiqlik vaziyatga mos xos so'zni topib ayta bilish san'ati. Topqirlik, tobog'onlik turadi buni nazarida. Ana shuning uchun bu nuqtai nazardan, demak, biz notiqlik masalasida ko'proq bu shifokorga o'xshaganday olib boramiz. Mana misol uchun ba'zan dori iste'mol qilish bo'lib qoladi, bosh og'rigan bo'lsa mana Trimol ol, mana aspirinni ich desa, u Trimol mazali ham, aspirin zo'r ekan, deb ichmaymiz hech qachon. Bu nima, bu zaharmi bu, deb aftimizni, yuzimizni burishtiramiz. Vaholanki o'sha achchiq dori shifo bo'ladi. Bizda ham mashqlar bor. Mashqlarni oxirigacha bajarib boradigan odamgina nurli cho'qqilarga yetadi, maqsadi ro'yobga chiqadi. Ana shuning uchun bu oshiqni ishq toblasa, notiqni mashq toblaydi degan gap ham behuda emas. Mana bu kitoblar turibdi mana bu yerda. Bu kitoblar bilan oshno bo'lishda hikmat ko'p. Juda ko'p kitoblar, misol uchun rivoyatlar bo'lishi mumkin. Ular roman bo'lishi mumkin, nazmiy yoki nasriy bo'lishi mumkin. O'qigan narsani go'yoki boshqa odamlar meni eshityapti. Men hozir shuni o'qidim, mana eshitdinglar deb gapirish kerak. Va bu gapni albatta diktofonga yozib olish kerak, telefonga. Yozib olishga, keyin o'zini ovozini ko'proq eshitish kerak. Ana unda keyin bunday ekan, ovozim bunaqa ekan, bunday gapirsam bo'lar ekan, bunday gapirsam bo'lar ekan deb shakllandimi? Demak, bu davom etadi. Yana qanday savol bor? Boshimdan tez-tez o'tib turadi, ya'ni 4-5 ta odamni oldida biror nimani so'zlamoqchi bo'lsam, darrov qo'rquv, qadar hayajon bo'lsa-da. Shuni yengish choralari bormi, nimalar qilish kerak uning uchun? Yaxshi. Shogirjon, mana 5-10 ta odam oldimizda o'tiribdi, bizdan nimanidir kutmoqchi, nimanidir bilmoqchi. Xo'p. O'sha paytda biz bu narsalarni bilamiz, amalda bajarib yurganmiz. Lekin birdaniga biz dag'dag' siray boshlaymiz. Qo'limiz qaltiraydi. Agar butun bir jamoa 100 kishilik, 200 kishilik yoki 300 kishilik bir klub yoki bir madaniyat bu muassasasida bir tadbirda bo'lsa, yana odam ko'proq hayajonlanadi. Buning uchun nima qilish kerak? Birinchidan o'sha gapiradigan mavzuni biz yaxshi bilishimiz kerak. Qanday mashqni qilish kerak? Mashqda qancha og'ir bo'lsa, jangda shu qadar yengil bo'ladi degan gap bor. Chunki g'alabani mashq tomonida suvoribmi gapi deb aytiladi. Amir Temurda ham bo'lgan bu gap, shunga ma'nolandi. Shuning uchun mana birinchi navbatda biz demak ana shu mashqni ko'proq qilishimiz kerak. Keyin qo'rquv, hayajon, qanday desam, bunaqa bo'lib qolsa, unday desam, bundoq bo'lib qolsa nima bo'ladi degan o'y ham hadigam odamni qo'rqitadi. Bir davrada yaxshi tayyor holatda o'tiribman deydi. Bir notiqlardan biri. Hamma gap tayyor. 5 daqiqadan men chiqaman. Minbarni ko'rdim, odamlarni ko'rdim, yuzi ko'zlariga qarab turibman. Hozir meni chaqirishadi. Tayyor bo'lib turibman-da, shu gapdan boshlayman degan paytimda yelkamdan kimdir turtdi. Nima ekan deb bunday o'girilib qarasam, orqadan o'tirganlardan bittasi bir kichkina varaq menga uzatdi. Varaqni shunda qarab ko'rsam dedi, unda yozilgan dedi. Bardam bo'l deb yozilgan ekan dedi. Men tamom bo'ldim. O'zimni yo'qotdim. Oldingi ishonchim hammasi yo'q bo'ldi, ketdi dedi. Chiqqan paytimdan gapira olmasdan g'alat holatga tushdim dedi. O'shani olmaganimda, o'shani o'qimaganimda men bunday holatga tushmasdim. O'zimga ishonchim zo'r edi dedi. Birinchi navbatda insonda ishonch bo'ladi. Qo'rquv va hayajon bu hammada bo'ladi. Mashhur odamlarda ham bo'ladi. Chunki jamoaga fikr aytishda shu fikrim ma'qulmikan, yaxshimikan, yetib borarmikan, yo'qmikan degan hadik odamni butun vujudini chulg'ab oladi. Natijada til kalimaga kelmay qoladi. Qo'lni boshqara olmay qoladi odam.
oyoq qaltiray boshladim. Mana shuning uchun shoshmasdan turib, o'sha birinchi mavzuni aytadigan gapni uyda yaxshilab pishitish kerak. Keyin chiqish kerak. Shu paytgacha 250 ta xavotirli qo'rquv bo'lgan odamzod uchun. 250 ta psixologlar aniqlagan buni. Birinchi qo'rquv qachon? Qayerda? Qaysi yoshda? Qanday kasallik bilan o'laman degan qo'rquv ekan. Birinchisi o'lim qo'rquvi. Ikkinchisi minbar, mikrofon, kamera oldida jamoaga so'z aytish qo'rquvi ekan. Mana o'limdan keyingi ikkinchi o'rinda mana shu turar ekan. Notiqlik. Shuning uchun men ko'p uchrashuvlarda buni qayta-qayta takrorlayman. Sizlar shunga tayyor bo'lishingiz uchun o'zingiz ko'rgan, bilgan, o'qigan narsani doim diktofoningizga, telefoningizga yozib, o'zingiz eshitib, mashq qilib, gapirib, uni hech qachon kanda qilmaslik kerak. Chunki u yerda to'liq yozilgan bo'lsa, siz gapirganda ayrim so'zlar tushib qoladi, vaholani yangilar ham qo'shiladi. Bu sizni tushunishingiz bilan bog'liq. Kimni qanday o'qishi, so'zlashi, uni shunday tushunishi degani. Har kim o'z tushunchalaridan kelib aytadi. Har kimni o'z qalb qarashi bo'lgandek, har bir narsani baholash ham shundan bo'ladi. Shuning uchun birinchi navbatda insonni hayajonlantiradigan narsa birinchi uni ovozi bo'ladi. O'zini ovoziga moslashish kerak. Bu bir keyin shu o'qigan narsani yaxshi bilishi, mashq qilish kerak. Eshitish kerak. Noto'g'ri, bitta so'z noto'g'ri ketib qolsa, ey, ana tamom bo'ldim, unday bo'ldi. Yo'q. Bo'pti, bittasi xato kelsa bo'ldi. Uzr, hammani oldida hayajonlandim. Unday demoqchi edim, uzr albatta. Bu yoqqa chiqish boshqacha bo'larkan. Mana bu yerda ulug' ustozlar o'tiribdi. Bizdan hayotiy tajribasi, ilmiy darajasi baland insonlar o'tiribdi. Ularning oldida hayajonlanmasdan bo'ladimi axir? Uzr, men bunday demoqchi edim deb davom etish mumkin. Bu auditoriya bilan, tinglovchilar bilan adaptatsiya, ya'ni moslashish. Ana shu usullarni qo'llash kerak. Qo'rquv va hayajonni yengish birinchisida bo'lmaydi. Notiqlar ham birinchi, ikkinchi, 10, 15, 20 da juda katta mag'lubiyatga uchrashgan. Keyin ular shakllangan. Nimaga men ko'raman, bilaman, nima uchun bunday bo'ldi deb. Keyin chiqqandan keyin unda zaxira so'zlar, fikrlar paydo bo'ldi. Bu nimadan? Kitob o'qigan. O'qigan kitobni albatta aytib berish ilinji bo'ladi. Mana sahifaga sig'magan satrlar. Ashurali Jo'rayevning iqtidorli jurnalist, san'atshunos, olimning kitobi. Mana bunday qilib xohlagan bir joyni shunday ochsak mana bu yerda qisqa londa fikrlar kelib turibdi. Mana xohlagan bittasini siz o'qing mana mayda. O'qing mana. Mana Fozil Qori aytgan ekan. Odam ochlikdan emas, ochko'zlikdan o'ladi. Mana bo'ldi, bitta gap aytilgan. Demak, biz bir narsaga juda xirs, nafs nuqtai nazaridan yopishamiz, bunday qilamiz, bunday qilamiz dedi. Odamzod hech qachon ochlikdan o'lib qolmaydi, ochko'zlikdan o'ladi. Chunki uyida hamma narsasi bo'lsa ham yanadir nimadir olish uchun shu holatlarni biz ko'ramiz. Juda ko'plab holatlarda ba'zan uchrashuvlarga borgan paytda ham mana birdaniga, xo'p, o'sha samolyotda har kimga o'z raqamli o'rindig'i bor. Hech qachon oldin chiqib yoki joyi band bo'lib qolmaydi. Hamma birdaniga bo'ladi. Va hayron bo'ladi chet elliklarga borib, xorijda bo'lgan odamdan ba'zan mana shu holatni ko'rganda o'zbekligimga afsuslanib ketaman deydi. Yoki biror narsa beradigan bo'lsam, tarqatadigan bo'lib tashlaydi. Mana qo'pol holatlardan biri osh tarqatish marosimi bo'ldi. Yoki oddiygina mana sovg'a beriladi deb mana Ashxobod bog'ida bo'lgan gap. Hamma viloyatlardan ham kelib, yo'llar keyin o'sha kuni qanchadan qancha odamlar yiqilib, bo'lib mana. Bu nimadan keladi? Xo'p, shu bir og'iz sizlarga 200 ming mana shuncha sovg'a beriladi, tepadan tashaladi. Hamma men olayman, olay deydimi? Birov oyoq osti bo'ladi, birov bo'ladi. Buni o'ylab ko'rmaymizmi? Mana ko'rdingiz, bizni oddiy mana shu narsalarga, moddiyatga munosabatimizda ham shu nutq madaniyati orqali muloqot etiketi va muomala madaniyati va tushuntirish targ'ibotini yetarli emasligini bildiradi. Targ'ibot tashviqotni ta'sirchan quroli faqat shu taktika. Boshqacha bo'lishi mumkin emas. Mana shu tomonlarga e'tibor qilinsa, maqsad ro'yobga chiqadi. Sizni o'ylashingiz, fikrlashingiz menga ma'qul. Eng muhimi, kitobga qiziqasiz, kitob o'qishdan zavqlanasiz. Mana shu bo'lsa notiqlikka qadam tashlandi degan. 50% unda bor degan. Sizga muvaffaqiyat tilayman va bundan keyingi hamkorligimiz doimiy va davom bo'ladi degan niyatdaman. Rahmat.